Qoida. Yolg'iz qolganida ham bandani ma'siyatdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh uning biron amaliga parvo qilmaydi. Qaytaramiz. Bir banda yolg'iz qolganda ham uni shu yolg'iz qolgan holatda gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh bunaqa bandani bironta amaliga parvo qilmaydi. Chunki uni amallari riyo, xo'ja ko'rsin, suma. Buni o'rniga ko'chada ham bir xil, uyda ham bir xil bo'lsa-chi? Siri oshkorasi bir xil bo'lsa-chi? Mana shu odam haqiqiy najotga erishadi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Rak'atani min vara'in khayrun min alfi rakatin min muhallatin." Taqvo bilan, vara' bilan o'qilgan 2 rakat namoz gunoh savob aralashib o'qilgan 1000 rakat namozdan afzal. Demak, muroqaba ilmni samarasi ekan. Allohni qancha yaxshi tanisangiz, dinni qancha yaxshi tushunsangiz, demak, muroqabangiz martabasi, darajasi shunga yarasha bo'ladi.